Assalomu alaykum, aziz YouTube ijtimoiy tarmog'ini aziz obunachilari. Azizlar, biz golland do'konlaridan bir qancha turdagi mahsulotlarni обзор ini qilishga kelganmiz. Hozir mana sotuvchi Vohidjon ukamiz bilan qisqacha va lekin juda ham manfaatli bo'lgan yangi modellarni обзор ini qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Samadjon aka. Assalomu alaykum, aziz yaxshimisiz? obunachilar. Xudo xohlasa, aka, yangi yilni aytib o'tdingizmi? Aytdim, faqat обзор ini, xususiyatlarini. Uch g'ildirak emas, mana endi ikki g'ildirakka qiziqqanlar ham juda ko'p. Albatta bizda оптом va arzon bo'ladi. Arzon joyidan bizda. Eng arzoni bizda Gollandda bo'ladi. Albatta videoni oxirigacha ko'ring, narxini oxirida aytib o'tamiz. Aniq точно kelib bitta olib ketasizlar. HL model, ZB model, M7 model. Uchov ham, aka ukalar, mili miya motor bilan jihozlangan, 20 li akkumulyator bilan 6 ta. Naq 6 ta jihozlangan. Yili ham 2026-yil iyun oyida ishlab chiqarilgan. Ikki kishini bemalol uchirtirib, qiynalmay do'nglik подъём ga ham ochib ketadigan modellarimiz bo'ladi va narxlari ham super bo'ladi. Oldi orqa tormoz jitkisi bilan jihozlangan, боковой lari bor, kaskalari bor, oldi orqaga ham harakat qiladigan Redline diskadagi дуга li modellarimiz. Mana bunisiga ko'rsatib o'tamiz. Bunisi oddiyroq model. Ranglari va ko'rinishi, вид jihatdan juda ham zo'r, narxiga qaraganda super bo'lgan modelimiz. Mana bemalol 100 kishi o'tiraverasiz, aka ukalar, xudo xohlasa 100 kishi deyman, 100 kilogrammlik. 120 kilogrammlik aka ukalar o'tirib bemalol harakatlanaverasiz. Orqangizga ham bir kishini sig'dirib bemalol ketaverasiz. Narxi juda ham arzon bo'ladi. Narxi 450 dollardan bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Albatta biz Golland do'konimizda faqat bu obunachilarimizga bizga layk bosgan bo'lishingiz kerak, подписка bo'lgan bo'lishingiz kerak. Albatta 450 dollardan Golland do'konimizga kelib bemalol xarid ketaverasiz. Tezliklari soatiga 50-60 km tashkil qiladi va zaryad yetishi maksimalniy 60-70 km ga yetib bera oladigan modelimiz. Qarang, yarashdimi, Samadjon aka? Juda o'zi ham boshqacha Ajoyib ekan, aka. haqiqatdan video. 450 dollarga, aka, ayrim odamlar, aka, 400 dollardan ikki g'ildirakli skuterni kichkinalarini xarid qilyapti. Hali o'ziga yarashmagan, ko'ngliga ma'qul kelmagan, lekin mana bu modelni ko'rib точно sevib qoladi. Rostdan Точно juda sevib qoladi. dizaynlari Laykni yaxshi ishlab. O'zidan o'zi bilmay bosib yuboradi va telefon qilib, xudo xohlasa, olib ketadi. Bizning manzilimizga kelib. Endi mana bu model, ZB model. Aka, turishni qarang. Ha, bu boshqacha ekan lekin. Umuman. Turishga bitta laykda, aka, o'zi qarang, mana tumanga faralar qarang, benzinni baklarga qo'ygan mana bunday faralar qarang, aka, yonishi ham моргать ham bo'ladi, to'g'ri ham yonadi. Ko'rinishi Ikki xil, uch xil rejimda yonadigan faralar. Дерзкий da turishni qarang, aka. Juda boshqacha ekan. Diskalar Redline diska, oldi arqa tormozlari жидкий tormoz bilan jihozlangan, himoya tizimli дуга lari, arqa oldi подножка lar, arqa bagajni quticha, kaskalari bor, telefon подставка, oldi arqaga yuradi, 3 bosqichli скорость, mana bunday avtopilot, signal, mana поворот lari, дальний lari, tablolari va Bluetoothli magnitofoni ham bor. Qo'shib qo'yib uzoq-uzoqlarga ishga ham qatnaveradi. Ham yumshoq. Yumshoqligi вообще gap so'z yo'q. Juda Buning aqlli. narxini, aka ukalar, xudo xohlasa, 520 dollar deb belgilab qo'yganmiz. Albatta kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. So'mga atiga 6,5 million so'mga ham bormaydi. 6 milliondan ozgina o'tadi. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bizning Golland do'konimizdan juda ham sifatli va a'lo darajada ishlangan modellarimizdan biri. Keyingi modelimiz mana bunday M7 modeli bo'ladi. Diskalari, arqa oldi diskalariga ahamiyat beramiz va orqa faralariga вообще gap so'z yo'q. O'ta ajoyib qilib ishlangan, tablolari zamonaviy электрический mashina tablolaridan ishlangan. Aka, поворот larni qarang, свет larni qarang, tormoz chiroqlar. Bitta yonishini ko'rsatib o'ting klientlarga, xudo xohlasa. Aka, mana buni qarang, aka. Haqiqatdan. Поворот larni qarang, aka, endi, aka. Ajoyib. Ishlangan haqiqiy аварийка lari bor. Mana arqa oldi жидкий li tormoz, tablolar, боковой lar, telefon подставка, kaska, подножка lar, bu ham o'zini himoya qilish uchun дуга lar ishlatilgan, qo'yilgan va вид jihatida o'ta аккуратный qilib ishlangan, ha, Juda aka. скромный ekan lekin. Скромный, Vohidjon, tezliklari ham soatiga 50-60 km masofani bemalol bosib o'taveradi, ham yamanada bilmaydi. Biliq biliq yumshoqqina ketaverasiz, aka ukalar. Сиденья lari mana кожаный сиденья, ikki kishi bemalol o'tiraverasiz. Buni hozir hammasini bitta-bitta minib ko'rsatamiz, tezligini va yurishini. Mana xudo xohlasa buni ham narxi 520 dollardan Golland do'konimizga kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Juda ham arzon joydan va sifatli joydan bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, albatta laykni, подписка ni bosib qo'yinglar, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib qo'ying. Hozir hammasini minib bitta-bitta ko'rsatamiz. Ko'rib o'zlaring baho berib qo'yasizlar. Ajoyib. Ana, Samadjon aka, bu yarashdimi aka? O'zi videoga gap yo'q. Haqiqiy bitta layk bosadigan video bo'libdi lekin. Tormozlar, voy voy voy. Aka o'tiringchi, sizni bitta aylantirib kelaman. Qani? Yengil aka aylantirib kelaman. Yo, Xudo bismillah. Yo, keng ekan, ne, bemalol. Keyin qarang aka. Oldin ham bir kishi turib olsa bo'laveradi mana. Ne tepa yana bor bemalol. Bismillah. Yumshoqligini qarang buni, Vohidjon. Yumshoq aka, juda. Mazza, salqin. Ob havo ham mazza havo bo'ldi. Ob-havo zo'r. Bunaqa bulutli, salqin, endi vodiyni ob havosini bilasizlar. Mana bu manzaralarni qarang. Vau, mana. Xudo xohlasa, aziz obunachilar, bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Mana bu yozgi sezonda maza qilib yuring, xudo xohlasa 2 yil, 3 yil xizmatingizni qilib beradi bemalol. Juda yoqdi lekin. Mana. Juda yoqdi. Tormoz ushlashi. Tormozlariga ham gap bo'lishi mumkin emas. Ideal holatda ekan. Tormozlar ham. Podiyomliklarda hech qanday bir o'nqir-cho'nqir yo'llarda bilintirmaydigan modelimiz M7 modeli bo'ladi. Narxini yana aytib o'tamiz. 520 dollardan kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Gallan do'konimizda xudo xohlasa. Og'irlikni umuman his qilmayapti bu. Og'ir. Mana o'zim 100 kilo oshiqman, Samadjon akam bilan 160 kilo vaznda. Xudo xohlasa bilintirmayapti umuman, mana. Asfalt har xil o'nqir-cho'nqir yo'llarda ketyapmiz. Ancha yumshoq ekan. Deyarli tebranmayapti. Mana, oo. Voy, mashalloh. Xudo xohlasa mana azizlar, Ajoyib. ko'rdilaring bir-biridan o'tadi, yurish turishi bo'yicha bir-biridan o'tadi. Haqiqat. Yumshoqligi, tezligi, qulayligi, sifati bo'yicha hammasi bir-birini ortda qoldiradigan modellarimiz. Yangiliklarni sizlarga ulashdik. Albatta like bosib qo'yinglar. Mana shunday mahsulotlar kerak bo'lsa, Gallan do'konimizga tashrif buyuringlar. Bizni yo'qotib qo'ymash uchun podpiska tugmasini bosib qo'yinglar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Albatta biz har qanday qo'ygan videomiz siz uchun boradi va manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Hammalarni kutib qolamiz. To'g'ri tushuntirmagan joylarimizga, tushunmagan joylaringizga pastda nomerlarni yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Qolganini o'sha telefon orqali kelishilaveradi. Hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar, aziz aka ukalar. Salomat bo'ling, Vohidjon, rahmat sizga. Rahmat aka.